Xiaomi kompaniyasi Dimensity 8300 Ultra chipli, kuchli batareyali va narxi 282 dollardan boshlanadigan Redmi K70E smartfonni taqdim etdi. Assalomu alaykum, Ustech kanaliga xush kelibsiz. Redmi K70, K70 Pro flagmani bilan bir qatorda Xiaomi o'rta toifadagi Redmi K70E smartfonni ham taqdim etdi. U Dimensity 8300 Ultra chipida qurilgan va 5000 mm kvadrat bog'lanish kamerasiga ega kuchli sovutish tizimi bilan jihozlangan. Ishlab chiqaruvchining so'zlariga ko'ra, yangi mahsulot Antutu 10 testida 1.5 million ball to'plagan. Redmi K70E 6.67 düğümlü 2712x 1220 pikselli OLED display bilan jihozlangan. 12 bit rang chuqurligi, 29 nisbati, 120 Hz yangilanish tezligi hamda 1800 nits gacha yorqinligi va 5 million kontrast nisbati. Sensorning so'rov chastotasi 1920 Hz. PWM yorqinligini boshqarish 3840 Hz chastotada ishlaydi. Barmoq izi sensori display ostida yashirilgan. 8 yadroli MediaTek Dimensity 8300 Ultra protsessori 335 Hz gacha chastotaga ega. 4 nanometrli texnologik jarayondan foydalangan holda ishlab chiqarilgan va ARM Mali G615 MC6 grafik protsessoriga ega. Yangi mahsulot 16 yoki 12 GB LPDDR5X turdagi operativ xotirasiga ega va UFS 4 ichki xotira standartining hajmi 1 TB yetishi mumkin. Smartfon o'zidan katta modellarga o'xshab, orqa korpusi shishadan ishlangan, ammo Redmi K70 seriyali boshqa telefonlardagi metal ramkadan farqli olarak display atrofidagi ramka plastikdan qilingan. Orqa kamera bloki OmniVision OV64B datchikdagi 64 megapikselli optik va elektron stabilizatsiyali 8 megapikselli keng burchakli modul, 120 gradus ko'rish burchagi va 2:2 diafragmali asosiy kamerani o'z ichiga oladi va 2:4 diafragma bilan makro suratga olish uchun 2 megapikselli kamera. Old kamerasi 16 megapikselni ruxsatga ega. Telefon 90 watt tez zaryadlashni qo'llab-quvvatlaydigan 5500 mAh akkumulyatorga ega bo'lib, qurilmani 34 daqiqada 100% quvvatlay oladi. Qurilma Xiaomi HyperOS operatsion tizimida ishlaydi. Yangi mahsulotning korpus o'lchami tomonlari 160 45 ga 74 34. Qalinligi 8.10 05 mm. Og'irligi esa 198 gram. Redmi K70E narxlari 12 ga 256 GB operativ xotiraga ega versiya uchun 282 dollar. 12 GB operativ va 512 GB doimiy xotiraga ega model uchun 310 dollar. 16 GB operativ va 1 TB doimiy xotiraga ega model uchun 366 dollar narx belgilangan. Shu bilan ushbu videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa like bosing, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring va videoni do'stlaringizga ham ulashing. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.